Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 5 aprel, haftani shanba kuni, 2025-yil. Xo'p, biz mana bu kiyimlarni ko'rsatamiz hozir va futbolkalar ekan. Necha pul bo'lyapti bular? 10 000 so'm. 10 000 so'mdan ekan. Mana shu bitta ikkitasini ko'rsatib yuboring, bitta ko'tarib. Xo'p, materiali nima buni? Bambuk. Materiali bambuk ekan. 52, 54, 56 размер. 52, 54, 56, a? Uchtalik размер. Razmerlari uchtalik ekan. Endi bu faqat pachka sotilar ekan. Pachkada nechtadan? 30 tadan baylamda shu. Bir baylamda 30 tadan ekan, a? Agar aralashtirib bering desam, aralashtirib berasizmi? 30 ta aralashtirib beramiz. Ha, o'sha eng kami 30 ta. 10 ta shu qizil, 10 ta молочный, 10 ta ko'k bo'ladi, aralashtirib bering desa. Xo'p, bu tushunarli bo'ldi. Xo'p, bu tarafda yosh bolachalarga ishtonchalar ekan. Bu ishtonchalar o'zimizda chiqyaptimi? Qayerdiki bu? O'zimiz polyester, Supreme. Ha, materiallari polyester, HB, Supreme ekan. Narxi nechi pul? 2000 so'mdan. Narxi 2000 so'mdan ekan. 100 ta eng kam заказ. Eng kami 100 ta ekan. Va mana shu bir pachkada nechta? 50 ta shu pachkasi. Pachkada 50 ta. Xo'p. Bu tarafda nima bular? Ishtonchalar Xitoy. Bular Xitoy ishtonchalar ekan. Mana sizlarga Xitoy ishtonchalar. Mana ochiqlari. Bular nechi puldan? Interlo material 8,5 mingdan. Materiali Interlo ekan, 8,5 ming so'mdan ekan. Necha yoshga tushadi bu? Oylikdan 4-5 yoshgacha. Oylikdan 4-5 yoshgacha ekan, to'rttalik razmer ekan. Bu shu blok sotiladi. Shu blok 80 ta bor. Bu blok sotilar ekan, pachkada 80 ta. 80 ta. 20 pachka 80 dona. Bular nima? Bunda спортивка. Bular спортивка. Shuni ham ko'rsatib qo'yaylikmi, nimaligini? Bitta 30 000 so'm bu. O'zi ushlab turingda, mana. 30 000 so'mdan ekan спортивка lar. Buni necha xil расцветка si bor? Bir xil, har xil. Kuzgi bo'ladi lekin. Ha, bular kuzgi ekan. Endi kimdir qiziqsa, necha yoshga tushadi? Standart 5-6 yosh. Standart ekan, 5-6 yoshga mo'ljallangan ekan. Bu Ishtonchalar ishtonchami bu? Alohida. 7000 so'm. O'zimizniki bu. O'zimiz. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan manalar rangida tepalari ekan. Ishtonchani rangi ekan. Necha pul dedingiz? 7000. 7000 so'mdan ekan. Necha bu, nechta nimasi razmeri? Pachkada 4 ta. Pachkada 4 ta ekan. 2 yoshdan 5-6 yoshgacha. 2 yoshdan 5-6 yoshgacha ekan. Ham ranglar har xil. Mana расцветка lari. Bu nechta sotiladi? Pachka? 20 ta. Ha, eng kami shu 20 ta sotiladi. Pachkada 20 ta ekan. Xo'p, bu tarafda ham mana shu детский kiyimlar ekan. Bu вешалка lar 13 ming so'mdan ekan, оптом pachka narxi ekan. Nechta pachkada? 50 ta eng kam заказ. Standart размер. Necha yoshga tushadi bu? 2 yosh, 3 yosh har xil. Ishtonchasi ham bor mana. Komplekt. Juda ko'p rangi bor. Расцветка si har xil. Bu ham O'zbekistonda chiqqan, a? O'zbekiston. Materiali nima buni? Nachos 2. Nachos 2 ekan. Bu tarafda qolgan ranglar. Mana yangi mahsulotlar mana pachkada turibdi. Ekranda telefon nomer, Telegram manzil turibdi. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar. Bu tarafda Xitoyda shu kiyimlar ekan, yosh bolalarga ekan. Yozgi, bahorgi, qishki aralash. Bir xil hammasi. Yozgi, qishki, bahorgi aralash ekan. Necha pul deyapsiz? 80 ming so'm kilogram. 80 ming so'm ekan kilosi. Necha kilo? 1 kilo desa ham sotaverasizmi? 20 kilo eng kami. Eng kami 20 kilo sotilar ekan. Kelib tanlab olishadi o'zlari. O'zlaring kelib tanlab olasizlar ekan. Ma'qul kelganini, mana bu ishtonchadan xohlasalaring bitta, onasidan bitta, xullas hammasidan terib-terib taroziga qo'yasizlar, keyin 20 kilo bo'lsa, o'sha pulini kelishasizlar. 80 ming so'm ekan. Bular hammasi yangi mahsulotlar. Bu tarafda ham mana chaqaloqlarga ham bormi? Aralash bor hammasi. Chaqaloqdan 5-6 yoshgacha bor. Xo'p, telefon nomerlarini og'zaki ham aytib qo'yamiz. Necha nomeringiz? 77lik. Telefon nomerlar 77lik. 250 11 03. 250 11 03. 11 03 telefon nomeriga telefon qilaverasizlar. To'g'ri, maktab qo'shamiz. Xo'p, bu joyda manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, 4-maktab ro'parasida joylashgan.